Nima uryapsiz, mamul? Kecha qayerda eding? A, kecha o'rtoqlarim bilan hasharda edim. Hashar? Tongi soat 4gacha bo'ladimi? Hey, sani. Ah, aka, chiqing, man ham kiray. Oldingda oyim o'tiribdilar, giniyda. Ha, sen hali ukangni so'kyapsanmi? Chiq bu yoqdan. Zato sizga o'xshab urmayapman-u. Chiqasanmi yo dadangni chaqiraymi? O'zinglar hal qilib olinglar. Qani, oldiroqqa chiq. Oyi, 25 taman. Sen hali ukangni so'kadigan bo'lib qolding. Ular agar aka, man aytganim yo'q, o'zlari ertalab soat 3gacha kutib o'tirishdi. Bo'lmasa nima ishonmayaptilar, ha? Nima ishonmayaptilar? To'g'risini ayting, o'zi qayerda yuruvdingiz kecha? San u kuni qo'l ushlashib yurgan qizingni kimligini aytsang, man ham aytaman. Точно aytasizmi? Javob. Qo'shnimiz Nilu bilan yuruvdim. Aytdim ona, sizga aytdim. Nilufar deb aytdim. Buyoqqa. Baribir qatta bo'lganingizni aniqlayman. Ko'ramiz. Klubga borganimni isbotlolmaysan baribir. Qayerga? Klubga? Makka. Ozroq maza qilib olay, ada. Makka. Makka.